Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva toza hisori qo'zi ishqibozlariga hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga akalar, seshanba 12 mart 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Tekstilini oldamiz akalar. Bugungi video syomkamizda sizlarga akalar toza hisori qo'zilarimiz kelgan ekan, sizlar do'stlar chiroyli qilib syomka qilib, narxlarini, dastavchalarini, hamma ma'lumotlarni tushuntirib berishga harakat qilamiz. Kanalimizning mehmonlar o'ng tarafda qizil pachvet tugmasi bor, shuni bir marta bosib kelsanglar, bizga obunalasizlar, shunda biz chiqarib borayotgan videolarni birinchilardan ko'rishingizga bo'lasizlar akalar. Videoni oxirigacha ko'rasizlar akalar, o'sha qo'zilarni o'sha gullaridan kelibdi akalar. Mana soni ham bunaqa ko'p bo'lsa-ga. Son nechta mana shu birinchi part bir parta ko'rsam olasizmi? Soni 60 deydi. Soni 60 bo'lsa? 60 bo'lsa, elbe videoda ko'rishyapti. Oxirigacha narxini eshitib, narx to'g'risiga telefon qilsin elbe. Bo'lmasam qilishmasin. O uluğ günde birbirimizle hani nima qilmaylik, ko'p gapirtirib. To'g'risida. Videoda oxiriga geçe ko'rasizlar, akala. Bir günde 500 ta 1000 ta odam telefon qilyapsiz, elbi. Hiç kim qo'ydi narxini bilmaydi. Bunaqa. Bu gapirib aytib beraveramiz u. Hali o'zlarini ham vaqtini olib, biz ham aytdi ishimiz yo'q-da, elbi. Misol bunaqa ro'zada oson emas bu issiqda aqa hayda qilish. Narxini eshitib, qo'yib. Narxini akala, kelsa keyin telefon qilasiz. Hozir narxini aytamiz, dastavchalarni tushuntiramiz akala video davomida. Shuni bemalol telefon qilaverasizlar, ekranimizning nomerlariga keling. Hozir birinchi partiyaga soni 60 bo'lsa ekan, bir partiya ko'rsangiz xolosmi? Bir partiya xolos. Bir partiya xolos ekan akala mana shu. Soni 60 bo'lsa ekan, bular qo'chqor emas. Hammasi qo'chqor, ha? Ha, qo'chqor. Bir dona olasi bor ana. Ola pakizdan ham kelibdi akala, bir dona. Go'zal. Yergasi egari bor ekan ustida. Qo'zilarni qaranglar akala, qo'zilar o'ta kattalari kelibdi akala. Simjullar. Qo'ylari 70 kilo elbi. Solig'idan kelmadimi solig'idan? Solig'i yo'q elbi. Solig'lari yo'q ekan yana. Hammasi qo'chqor ekan 60 boshdan. O'ta tiniq qo'zilar kelibdi. Bular endi 4 oy 5 oylik atrofida bo'lsa kerak? Ha, 4 oylikdan oldi 5 oyligacha. 4 oy 5 oylik qo'chqorlar elbi. 5 oylik. Ishlar, ha? Yana mo'g'ayli qo'zini qaranglar. Hatto qo'ydi damini beraman deyapti qo'zilarni qaranglar. Yaltillashini qaranglar mana. Qo'blarda dastavchalari, dastavcha xizmatlar qanaqa? Optimga, donaga, 2ta, 3taga. Optim 60 tasini olibsi, elbi, Samarqand, Buxoro olib beraveramiz. Optimlar, yo. 60 tani olibsi, O'zbekiston bo'ylamaganda pashta. Ha, pashta O'zbekiston bo'ylab. Donaga, 1ta, 2ta, 5ta, 10 talilarga qanaqa bo'lyapti dastavchalar? Ha. Qo'zilarni qaranglar, akalar. Bu ajratsiz. O'ta gullari kelibdi mana qo'zilarni. Hammasi bir-biriga yopishib qo'y ko'rinmaydi elbi bu. Ne ajratsiz ko'rinmoradi. Davro ola beraman qo'yni yasillashini qo'zilarda ekan. O'ta tanaqlari yetdi akalar. Mana shu partiyani tavsiya qilamiz akalar. Mana shu partiyani olinglar akalar. Qo'zilar tutga to'ygan, iligi baquvvatlari kelibdi akalar. Mo'g'aringlar. Mana sizlikka tayyorlasi boshlanglarmi? Iligi to'lganlari kelibdi akalar. Qatti mana. Shu partiyadan tavsiya qilamiz akalar. Mana shundan olib 5 ta, 10 ta olib terib boqinglar akalar. Yaxshi o'zgaradi. Nimaki, tutga to'ygan akalar, yemni bersanglar ham bo'laveradi. Kundan kunga oldiga pelyuska yuradigan qo'zilar akalar. O'zini qaranglar akalar. Ayoq, ayoqini qarang. Bullilari ham bo'ylari 70 plus chiqorsa kerak, 70 eng kichigimi? Ha, 70. 70 chiqoradi akalar bo'ylari. Ustiga kelib bemalol ko'rishlaring ham mumkin. Endi buni men gapirib, men maqtagan bilan buni narxini nima deymiz obunachilarga? 60 tani bitta joyga oladigan obunachilarimiz bo'lsa, optimga bitta chiroyli qilib narxini aytingiz, talashmaydigan qilib. Narxi elbi 2 million 100 mingdan optimga ozgina o'tib beraman. 2 million 100 dan kelishadigan joyi bor. Ha, 60 tani bitta joyga olsa o'tib beraman elbi. Mana bunaqalarini olsa, bunaqalardan 10 ta, 15 ta qilib. Ko'ringda endi bu qo'zilarni elbi. Qo'zini qaranglar. O'ta tanalari yeb, hurmatli obunachilar, 2 million 100dan qanchadan kelishadi? Qo'shiladi. O'zim ajratib beraman, 1 million 900, 1 million 800 mingdan ajratib beraman. Ichidan. Ichidan. Ha. Olani o'zi nechta olani o'zi? Olani o'zi 22. Olani o'zi 22 ekan. O'g'ilar, mana shular 75 chiqadi bu ekanmi? Qo'zlar bo'ladi. Hozir ichkarida yana qo'zlar bormi yo'qmi? Bor ichkarida, narxi yengil qo'zlar. Narxi yengil so'raganlar ham telefon qilaveradi. Telefon qilishaveradi. İlaç var ise elbe yaşla malumatı düşünüp kendi telefon kılıçsın elbe. Şunma yaptı telefon kılıp kuru birbirimizi vaktimizi alıp sol asla. Koyduk oğlum, narkını eşitip makul kese telefon kılıçsın beraber.
Olur. Geliştir beni ne kadar? Dastak yazmada Uzbekistan boyla. Kaç nomiller koyalım? Nomiller ne? Aşağı 90'lı. 90'lı. 581. 581. 97, 97. 97, 97. 95'li. 95'li. 113. 113. 95'li aldım. Gör böyle ben. Ne çiğler şuna alalım. Ha, 113, 20, 20. 20, 20. Alakacı kurasıyla kele. Mutlu arkadaşlar, mazalim zesle tut kitamız. Farhan abla yata taş taktı. Mane devu tekstilin alda turuptu. Benim alakran nömeti bu. Alakan hiç korusla gel. Narxı kelishinlarken 2100'dan optim ya değil ya. Daha etli yaptı. Benim alakran telefonum narxı kelishlemiyor mu kele? Sağ boyla, salamat boyla. Kengisi mi geldi? Görüşürüz.